Avtomobil Gentra! Qani Tayson! Mahkammi? Qani Tayson, mahkam, mahkam, mahkam! Yording. Tayson polvon, avtomobil Gentra. Omon bo'lsin, sog' bo'lsin. Bugun katta tadbirkor, mashg'ulotboz Zayniddin aka Xirorov, Zayni Shipirning Eldor kelsin. Eldor Otvoz kelsin. Eldor. Otvoz kelsin, omon bo'lsin. Pastdarg'om. Nayman Shohruxbay akamizning Dagestonidan ulgu katta tadbirkor, mashg'ulotboz Jonboy sement zavodi rahbari, Ulgu Chipir zavodi rahbari, katta tadbirkor Zayniddin aka Xirolovning o'rtoqsiga mashhur bo'lgan Braslet nomlari bilan Tayson polvon, qarsaylar! Tabrik. Omon bo'lsin. Yuqori marramizga, Sindor Amerikaning solomiga Tayson polvon, Urgut, Zayniddin aka Xirorov, Zayni Shipirning brasleti bilan omon bo'lsin. Tayson polvonga nasib etdi avtomobil Gentra, 100 dollar. Navbatdagi 11-marra borish toy, 100 dollar. Farruh aka.